Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugungi dars mavzuyimizda Napoleonli tort tayyorlaymiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladigan mahsulotlar 500 gramda sariyog', 3 donada tuxum, 1 chimdimdan ko'proq. Tayyor bo'ldi. Buni chetga surgan holatda suvli massamizni tayyorlab olamiz. Massamiz tayyor bo'ldi va buni uqalamaga solib, xamir tayyorlab olinadi. Xamir tayyor bo'ldi va ish stoliga olib mushlashda davom etamiz. Xamir tayyor bo'ldi. Buni polietilen paket bilan o'ragan holatda muzlatkichga 1 soatga qo'yib tindirib olinadi. Xamirni muzlatkichdan olib, bo'laklarga bo'lib olamiz. Bu xamirimizni 6 bo'lakka bo'linadi. Xamirni 6 bo'laklarga bo'lib oldik va birma ketil un yordamida yoyib shakl berib olinadi.
Xamirni shu tarzda qilib yoyib olinadi va chetlarini to'g'rilab kesib olish kerak. Shu tarzda kesib tekislab olinadi va kesilgan bo'laklarga tegilmaydi, sababi ustiga uvoq o'rnida ishlatish uchun. Shu tarzda davom etib ketma-ketlikda yoyib olinadi. Xamirlarni yoyib oldik va bularni pishirish uchun 150-160 darajadagi issiqlik gaz pechiga 10-15 daqiqaga qo'yib pishirib olinadi. Napoleon torti uchun krem tayyorlab olamiz. Uning uchun bizga 500 gramda sariyog' va 1 litrda quyultirilgan sut kerak bo'ladi.